قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. الله سبحانه وتعالى دمد سورة بس علم ابن قيم رحمه الله كتاب الصلاة كتاب لارد نقصة دوام تامز هاب اتكن درس لار بزا نماز ذكر لار عموما نماز داك نماز سر لار حقا تيجا برياتو ديك ادام نماز اقوكم بيتت Allah subhanahu wa ta'ala'nı asma-i sıfatları bilen, kalbi bilen kuralı şey Allah'ını. Allah'ını kayyumiyetini, Allah ta'ala'nı rahmetini, mesela Fatiha okuyende, sana etkende, ki ruku gitgende, rukudaki zikirler, rukudan turgendeki zikirler ve secdeki gitgen halatını etiyatudik. İn mükemmel halatı, namazdaki in asasi maksat bugün joy. Kuddiki bunu uksattı ki, hacdaki asasi nerse deme, tavaf ziyara bugani kabi namozdagi asosiy narsa sajda. Xuddiki shu vaqtgacha sajda holatigacha qilingan ishlar hammasi bu sajdaga muqaddamaga o'xshaydi. Sajda holatiga kirib kelayotganga o'xshaymiz. Aytadilarki, "Valamma kanatil ubudiyya shirkilu" degan ubudiyat bu insonni kamolini g'oyasi bo'lganligi uchun, ya'ni bu deganiki inson kamil bo'lishini eng oxiri nima bilan kamil bo'ladi desak, ubudiyat bilan. Shuning uchun o'sha hozirgi nimalarda, masalan, insonni ubudiyatdan chiqarib yuborish nimasi tushunchasi qanchalik darajada bir insonni tubanlikka olib ketganligini ko'rib turibmiz. Mana g'arb hayoti masalan, ularda asosiy tushunchasi insonni ubudiyatini yo'qotish degan. Inson hur, bilgan narsasini qilish kerak, xohlagan narsasini qilish kerak, xohlagan narsasiga aqida tutsa tutsin. Nima kiygisi kelsa kiysin, yegisi kelsa yeysin, hech kim uni man qilishga haqqi yo'q. Na din, na urf, na odam, hech kim. Deb turib, mana shunaqangi bir jamiyat vujudga keldi. Shunaqangi yoshlar vujudga keldiki, tayin tuturug'i yo'q, na odob, na axloq, na bir qadriyatlar hech nima qolmadi. Demak, insonda eng mukammal ko'rinishi abid. Shuning uchun ham Rasulullohni eng ulug' maqomlarda Alloh nima dedi? Abid dedi. Isroda masalan, Subhanallazi asro bi abdihi. Da'vat maqomida falamma va annahu lamma qoma abdullohi yad'uhu deb abdulloh deb eng ulug' maqomlarda abd deb ishlatdi. Va demak, ubudiyatni komilligidan bo'lgach va Alloh subhanahu va taologa insonni yaqinligi ubudiyatga yaqinligi darajasida bo'lgach, ya'ni inson Allohga qancha abd bo'lsa shuncha yaqin bo'ladi. Ana shunday bo'lganligi uchun namoz ubudiyatni har xil tarqoq ma'nolarini jamlaydigan, butun ubudiyatni hamma qismlarini o'z ichiga oladigan bo'ldi. Ubudiyatni qaysi maqomi bo'lsa, masalan, qalb bilan bog'lanib turish, inson vujudi bilan xushu xuzuda turish, qiblaga qarab turish, ya'ni turish holatida juda ham siniq holatda turish, hali bu holati bu. Endi aytiladigan zikrlarniki qo'yavering endi. Aytiladigan zikrlar ya'ni hozir aytib kelyapmiz-ku, Fotihadan boshlab, sanodan boshlab, Allohu akbardan boshlab qanchalik ubudiyatni ko'ramiz. Ana shunday bo'lganligi uchun bu namoz bandani amallarining eng afzali bo'ldi, sajda. Yoki namoz deylik, namoz masalan ibodat bandani amallarining eng afzali bo'ldi va islomdagi uni o'rni xuddiki uni chodirdagi ustunni o'rnida bo'ldi. Ya'ni amud fustot, ya'ni chodirni o'rtasidagi ustuni, xodasi, ya'ni o'sha chodirga qanday o'rinda bo'lsa asosiy narsa, ya'ni u chodirni bilasizlar, o'rtasida bitta yog'ochni shunday tikka qiladi-da, atrofidan arqonlar bilan tortiladi. Bu fustot deyiladi. O'sha arqon bilan iplar bilan tortiladigan fustotni xodasini olib tashlasangiz nima bo'ladi? U hech fustotligi qolmaydi. Islom uchun ham namoz o'sha o'rinda, amud o'rnida. Ya'ni as-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqamaddin va man hadamaha faqad hadamaddin. Ya'ni xuddi o'sha o'rnida bo'ladigan bo'lgandan keyin sajda bo'lsa namozni fe'li rukunlarining eng afzali. Va namoz u uchun shariat qilingan sir shu.
ya'ni namoz nima uchun shariat qilindi? Alloh taologa ubudiyat, ubudiyatni bajarish uchun eng mukammal ko'rinishi, nihoyasi nima? Sajda holati. Va uni namozda takror bo'lishi boshqa rukunlarda takrordan ko'ra ko'proq bo'ldi. Sajdani masalan 2 marta sajda qilamiz, 1 marta ruku qilib 2 marta sajda qilinadi, mana shu uchun. Ya'ni buni illati, ya'ni Alloh biladi, yana ham o'zi Alloh biladi, lekin buni illatini o'rganib, ma'nosini bir o'rganib qaraydigan bo'lsak, shu ma'nolar chiqar ekan. Va ja'alahu khatimatar rakati va g'oyataha. Va buni sajdani rakatni eng oxiri tugatadigan va g'oyasi qildi, oxiri qildi. Va uni rukudan keyin shariat qilindi. Ya'ni ruku qilib, undan keyin nimaga boradi? Sajdaga boradi, chunki ruku sajdaga tayyorgarlik va uni oldida muqaddima hisobida bo'ladi va bunda endi sajdada Alloh taologa sano aytishdan Allohga munosib narsalar shariat qilindi. Ya'ni munosib darajada aytiladigan sanolar shariat qilindi. Ular bandani aytayotgan gapiki Subhan robbiyal a'la degani. Ya'ni banda eng o'zini sharafli a'zosini oyoq bilan bosilayotgan joyga qo'yib, Alloh taoloning eng oliy sifatini aytyapti. Subhan robbiyal a'la, Robbim deb ya o'ziga izofa qilib, ya'ni Rob meni Robbim. Ya'ni shunchalik Allohga o'zini yaqin tutib aytilinadiki, meni oliy Robbimni poklayman, butun aybi nuqsonlardan poklayman degani. Mana bu narsa o'sha sajdada shu holatda aytilgan narsaning eng afzali shu. Mana shunday holatda eng afzal aytilgan narsa. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sajdada bundan boshqasiga buyurgani kelmagan. Subhana robbiyal a'lodan boshqasiga buyurganligi kelmagan. Ayso qol ij'aluha fi sujudikum. Rasululloh aytganlarki, bu tasbihni sizlar sajdalaringda qilinglar. Ya'ni qachon aytganlar buni? Sabbihisma robbikal a'la nozil bo'lgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ij'aluha fi sujudikum. Buni sajdalaringda shuni qilinglar va o'zlari ham doim shuni aytganlar. Kimda-kim agar qasdan shu tasbihni zikr qilsa, nima qilsa, tark qilsa, subhan robbil a'loni, bu ko'pchilik ulamolarni ko'z qarashida namozi botil bo'ladi. Shu jumladan Imom Ahmad va boshqalar aytishgan. Ya'ni subhan robbil a'loni atay aytmasa namozi botil degan, chunki u buyurilgan ishni qilmadi degani. Shuni ayt dedi, u aytmadi bu odam. Atay aytmadi, esdan chiqib borsa boshqa gap. Lekin atay aytmadi degani. Xo'p, Alloh Rob taolani mana shunday holatda ulu bilan sifatlash juda ham munosib joy. Ya'ni bu yuzini ustida ila asfal, ya'ni past joyga yuzi yuz tuban eng pastga yiqilgan sajda qiluvchining holati uchun juda ham munosib narsa. Ya'ni insonning eng ulug' a'zosi bo'lgan yuzini oyoq qo'yiladigan yerga yuzini qo'yib, ana shu joyda Alloh taoloning a'loligini, eng yuqori zot ekanligini zikr qilish. Wa huwa kama zakara azamatahu fi hali khudu'ihi fi ruku'ihi. Rukusida o'sha o'zini xuzu qilgan holatida Allohning azomatini zikr qilgani kabi va Alloh taoloning azomati va oliyligiga loyiq bo'lmaydigan narsalardan Allohni poklagani kabi sajdada endi Allohni ulug' ekanligini zikr qilyapti. Rukuda nimani zikr qiluvdi? Subhana robbiyal azim deganda Allohning azamatini. Sajdada bo'lsa Allohni ulug' zot ekanligini. Ya'ni bo'yin egish azomatiga bo'lyapti. Ko'ryapsizmi? Sajdaga bosh qo'yish Allohning ulug'iga bo'lyapti. Bu eng, ya'ni oliy banda uchun eng oliy maqom mana shu. Eng oliy nihoyiy holatimiz bizniki, komil ko'rinishimiz mana shu sajda holatda bo'lar ekan. Summa lamma shuri'a as-sujudu bi wasfi at-takror. Keyin sajda takror vasfiga ko'ra sajda mashru bo'lganligi uchun ikkita sajdani o'rtasini ajratish shart bo'ldi. Ya'ni bu takror bo'lgandan keyin ikkosini o'rtasini ajratish kerak, ular o'rtasini qasddan buyurilgan rukun bilan ajratdi. Va ular o'rtasida o'ziga munosib bo'ladigan, loyiq bo'ladigan duoni shariat qildi Alloh. Bu duo shuki banda Alloh taolodan mag'firat va rahmat va hidoyat va ofiyat va rizq so'rashi. Ya'ni bu nimadaki ikkita nima o'rtasidagi ikkita sajda o'rtasidagi duo. Allohumma g'firli varhamni vahdini va'afini varzuqni. Va ba'zi rivoyatlarda vajburni deb ham ziyodasi kelgan. Vajburni. Allohumma g'firli
varhamni vahdini vaafini varzuqni. Mana bu narsani so'rash, buni aytish kerak. Har nima sajdani, ikki sajdani o'rtasida aytiladigan zikr. Ya'ni bitta sajdadan bosh ko'targandan keyin o'shani aytsangiz tumanina ham bo'ladi, xotirjamlik, ya'ni nima o'sha e'tidol holati hosil bo'ladi. Fa inna hadhihi tatadammanu jalba khayri dunya. Mana bu narsa butun dunyoyu oxirat yaxshiliklarini olib kelishni o'z ichiga oladi. Mana shu duo, Allohumma ighfirli warhamni. Qarang, Allohim meni mag'firat qi, menga rahm qi, oxiri rizq so'rayapti. Va orada vajburni ham bor, meni tuzat, ya'ni meni buzilgan e'tiqodim bo'ladimi, buzilgan amalim bo'ladimi, holatim bo'ladimi, o'zing isloh qilgin, meni tuzatgin deb Alloh taoladan so'rash. Dunyoyu oxiratni yaxshiligini o'z ichiga olyapti va dunyoyu oxiratni yomonligidan panoh tilab, mana va'afini, meni o'zing ofiyatda saqlagin, vahdini, hidoyat so'rayapti mana. Farrohmatu tuhassilul khayr, rahmat yaxshilikni hosil qilib beradi, mag'firat bo'lsa yomonlikdan to'sadi, hidoyat bunisiga ham bunisiga ham yetkazadi, rizq bo'lsa ya'ni bu badanda quvvati bo'lgan taom va sharoblarni berish va ruhni va qalbni quvvati bo'lmish, ozuqasi bo'lmish ilmu iymonni berish. Varzuqni deganda meni badanimni ham rizqlantir va qalbimni ham rizqlantir degani kiradi. Chunki rizq umumiy narsa. Biz rizq deganda faqat yemoq ichmoq deb tushunamiz-da. Ilm ham rizq. Ma'naviy narsalar rizq va katta rizq, ya'ni ovqatdan ham ko'ra kattaroq bo'lgan rizq bu. Iymon, e'tiqod, taqvo bu rizq bu. Alloh beradigan rizq bu. Umr rizq, masalan, bizni nafaslarimiz, oladigan nafaslarimiz rizqimiz. Alloh qancha belgilab bergan bo'lsa shu. Demak, mana shu bitta zikrda ichida o'zida shuncha narsani so'rayapmiz. Mana qarang, Allohumma ighfirli warhamni vahdini va'afini varzuqni. Butun dunyoyu oxiratni yaxshiliklarini o'z ichiga olgan zikr ekan. Va ju'ila julusul fasli mahallan li hadha ad-du'a. Mana bu ikkita sajdani o'rtasini ajratishda o'tirish hozir mana shu duoga o'rin qilib berildi. Nima uchun? Lima taqaddamahu min hamdillah. Undan oldin Alloh taolaga hamd aytish, Alloh taolaga sano aytish, Allohga bu huzur qilishlar, xushu huzurlar o'tganligi uchun. Demak, mana bu narsa duo qiluvchi uchun vasila bo'ldi va hojatini oldida muqaddama bo'ldi. Ya'ni inson mana shu joyga kelganda hojat so'rashni boshlayapti. Hojatini so'rayapti. O'sha hojatigacha uni qiyomda turishi, Allohu akbar deyishi, sano aytishi, Fotihani o'qishi, mana bu narsalar keyin ruku qildi, sajda qildi-da sajdadan turib Allohdan hojatini so'rayapti. Duoning odoblarini bilasizlar. Duoda birinchi Alloh taologa hamd aytilib, undan keyin Rasulullohga salovat aytib, keyin duosini so'rash. Bu muqaddama qilinadi-da, to'g'ridan to'g'ri borib turib valillahil masal. Hali odamlarga ham masalan bundan so'raganda bir kishini oldiga borib turib, menga mana bu narsani bering desa, borgandan keyin menga qizingizni bering desa, masalan sovchilikka borib nima deydi bo'lsa, bir avvalambor gapni uzoqdan olib keladi, o'zim sizni sog'inuvdim, bir ko'rgani keluvdim deb boshlaysizku bir ishlar bo'lsa, xizmatlaringiz bo'lsa qilmoqchi edim deb uzoqdan olib kelasizda, keyin aytmoqchi bo'lgan gapingiz. Demak, bu ham muqaddima bo'lyapti. Muqaddima bo'lib keyin hojatini inson so'raydi. Fazar ruknu maqsud, mana bu rukun maqsad qilingan, ya'ni bu narsa shariat tomonidan maqsad qilingan rukun bu. Ruknun maqsud degani shu. Undagi duo ham maqsud, ya'ni aytish kerakligini shariat qasd qilgan shuni. Aynan o'sha o'rinda shu narsa aytilsin degani. Bu narsa rag'bat uchun qo'yilgan rukun bu. Va rag'bat, ya'ni Alloh taolaga inson qiziqish uchun va afv va mag'firatni talab qilish, rahmatni talab qilish uchun qo'yilgan. Chunki banda qiyomni bajargandan keyin, hamd sano va Allohning majdi ulug'vorligini aytishni bajargandan keyin, xudu'ni bajargandan keyin va Alloh taoloni tanzihi va ta'zimini, Allohni poklash, subhana degan paytda bu Allohni poklayman degani, o'shani qildi, Allohni ta'zimini qilgandan keyin, yana hamd sano holatiga qaytadi. Keyin kammala zalika bi'oyati tazallul, hamd sano holati rukudan qaytish. Ya'ni birinchi qiyomda paytda hamd sanolar aytdi, Alloh taoloni ulug'ladi
va maliki yomiddin deganda ollohni tamjidi bo'ldi, bularni aytdik. Undan keyin ruku holatiga bordi, rukudan qaytib yana hamd sano holatiga qaytdi. Keyin hamd sanoga qaytdik, summa kammala zalika bi'oyat tazallul. Keyin mana bu narsani g'oyatda o'zini pas olish, huzur qilish, bo'ysunish bilan bu narsani komil qildi, ya'ni sajda holati. Endi rukuni qildi, qiyomda turdi, rukuni qildi, sajdani qilgandan keyin nima qoldi? Baqiya su'alu hajatihi va i'tizarihi. O'zini hojatini so'rash, o'zini uzrlarini aytish va tanassuluhu va Alloh taoloning oldida yolvorishi qoldi. Va ana shuning uchun ham mana shu xizmatda uni o'zini ko'rsatmoqligi shariat bo'ldi. Fayaqsidu fi'alal abdi zalil. Bu xuddiki xor bo'lgan qulni ishini qilmoqchi bo'ladi, qiladiganday ish tutadi. Nima qiladi? Jasiyan ala rukbatayhi, tizzalarini ustida cho'kka tushgan holatda o'tiradi. Xuddiki o'zini sayyidini oldiga tashlagan quldek. Yalpayib o'tirmaydi, yonboshlab olmaydi masalan. Namozda o'tirganda dummasini qo'yib o'tirib olmaydi masalan. O'zini ma'lum bir maxsus hay'ati bor, hammamiz bilgan hay'at. O'sha hay'at xushu huzuga juda ham eng mukammal holatda o'tirishdi. Eng mukammal holati. Rog'iban, rohiban, unga qiziqib nimalardir olmoqchi, so'ramoqchi va rohiban va undan qo'rqib, unga uzr so'rab va unga o'zidan, ya'ni yomonlikka buyuruvchi nafsidan shikoyatlar qilib kelib turibdi. O'shanaqangi quldek endi hamma narsani qilgandan keyin Allohning oldida o'tirish. Ya'ni mana bu sajda holatdagi o'tirish aytilyapti. Ya'ni sajda qilib bo'lgandan keyingi o'tirish. Keyin mana shu ubudiyatni bir martadan keyin yana bir marta takror qilish bo'ldi. 2 rakat bo'lish uchun. To 4 martagacha, masalan, shom 3 marta takrorlanadi bu narsa. Bomdatda 2 marta, asr va peshinlarda xuftonda 4 marta bo'ladi. Xuddiki unga bir zikrdan keyin yana o'sha zikrni qilish shariat bo'lgani kabi, rakatdan keyin bir rakatni nima qilish 4 marta bo'ldi. Hozir bir rakatni tushundik, sajdasigacha bo'ldi. Ani endi turib yana boshdan Fotihani o'qishdan boshlaydi. Xuddi o'sha yana davom etadi. Bu xuddiki bir zikrdan keyin bir zikrda aytish mashru bo'lgani kabi. Mana bu narsa maqsad hosil bo'lishda juda ham balig' bu. Eng nima nihoyiy ko'rinishi maqsad hosil bo'lishda va odam istikonat va xudo, istikonat degani bo'ysunish va xudo degani ham bo'yni egish o'zi. Bo'ysunishga juda ham chaqiruvchiroq narsa, ya'ni odamni o'zini pas olishi, xushu xuzu bo'lishiga eng yaqin narsa shu takror bo'lishi. Falamma akmala ruku'a as-sala, namozni rukularini komil qilib bo'lgandan keyin, sajdalarini komil qilgandan keyin, qiroati, tasbihi, takbiri hammasini qilib bo'lgandan keyin namozining oxirida bechora bo'lib o'zini xor olib, xushu xuzuli bo'lib tizzalariga cho'kka tushib o'tirish shariat qilindi. Bu endi qayerga keldik namozda? Oxir tashahhudul axirga keldik. Tashahhudul axirda oxir o'tirishga keldik. Mana bu jilsada endi tashahhuddagi sirlarni qarang endi. Hozir qiyomda tushundik, rukuni tushundik, rukudan turgan, keyin sajdaga borgan, ikki sajdaning o'rtasi, sajda tugadi, keyin rakatlarda takror bo'lishini tushundik. Ani endi oxiri at-tahiyatni o'qish uchun, tashahhud uchun o'tirdi. Mana bu jilsada eng komil tahiyyat va eng afzal tahiyyatni aytadi. Bu narsa ayvadan an tahiyyatil makhluq lil makhluq. Bandani bandaga aytayotgan tahiyyatidan evaz qilib, ya'ni uni o'rniga degani. Odamda bir shunaqangi bir nima borki, insonda fitrat. O'zidan yuqorini maqtashga o'tadi. Shuning uchun odamlar podshohlarni yonida yurgan odamlarni qarasangiz, faqat maqtaydi. Ya'ni juda ham iboralarni, chiroyli iboralarni keltiradi. Sizdan buyugi yo'q, sizning farosatingiz, sizning ilmingiz, sizning shajoatingiz, butun haligi podshohga butun maqtovlar nimalar aytadi odamlar. Bu odam bo'lsa, bandani bandaga aytayotgan tahiyatini o'rniga Allohga eng mukammal tahiyatlarni aytadi. Agarda Allohga yuzlanib turgan bo'lsa va Allohning oldiga, ya'ni agar banda bandani oldiga kirsa va unga yuzlansa, aytayotgan tahiyatni bir-biriga aytayotgan maqtovlarni eng yaxshisini o'rniga bu eng yaxshi tahiyat kimga aytadi? Alloh taologa aytadi.
Çünkü adamlar özlerini poçohlariga, özlerini kattalariga türlü xil tahiyyatlarını etişerdi. Allati yetahabbabuna biha ila kulubihim. Bu bilen ular poçohlarda kalplariga özlerini yaxşı kursatış için, yaxşı kursatadigan tahiyyatlarını, salamlarını etişerdi. Bazıları etedi ki an'im sabahen, yani an'im sabahen degeni hayırlı kün, hayır, yani kününüz hayırlı olsun degen gapda etedi. Tong, tong, hayırlı tong desem bo'ladi, hayırlı tong deydi. Ve bazıları yaqul, bazıları etedi ki laqal baqa'u, lakal baqa'u ve ni'ma. Sizge baqiylik bo'lsin ve nimet bo'lsin deydigan tahiyyat. Bu ham tahiyyat. Ve bazıları yaqul, bazıları Allah sizni baqiyligingizni uzun qilsin deydi. Bazıları etedi ki ming yil yasha deydi. Bazıları podshohlarga sajda qiladi, bazıları salom beradi. Demek ularda o'zaro tahiyyatlari o'sha tahiyyat aytilayotgan odam yaxshi ko'rgan so'z va ishlarda o'zchiga olgan. U nimani yaxshi ko'rsa shu bilan qiladi. Bu hamma joyda har xil, lekin ma'no bir xil. Ya'ni lafzlar har xil bo'lgan bilan ma'no bir xil, harakatlar har xil, lekin ma'no bir xil. O'shani yaxshi ko'rib, nimani yaxshi ko'rsa o'sha narsani qiladi. Mushriklar o'zlarini sanamlariga tahiyyatlar aytishardi. Hasan Basri aytadilar, jahiliyat ahli butlarni borib qo'llari bilan tavof qilishi, yatamassahuna degan qo'li bilan silash. Bizda nima deydi uni silashdi? Istilom tavof qilish deymiz-da bizda. Ya'ni bor qabrlarni silab silaydi-ku deb qilib turib. So'rash uchun, ulug'lash uchun qiladi bu silashda. Ha, tabarruk. Qo'l tegizib bunday qiladi-ku silab. Ana shuni bor qalblari qabrlar sanamlarga borib butlarini qo'llari bilan silab, paypaslab aytishardiki, senga doimiy hayot bo'lsin. Butga aytayotgan gapi bu. Lakal hayatu daima, doimiy hayot bo'lsin deydi. Islom dini, islom kelgandan keyin ular Alloh taologa mana shu tahiyyatlarni eng pokizasini, eng barakalisini, eng afzalini aytishga buyurildilar. Demak, biz aytayotgan tahiyyat bu dunyo ahli podshohlariga aytayotgan hamma tahiyyatlarni eng komili, eng poki, eng barakalisi. At-tahiyyatu lillahi والصلوات والطيبات deb aytamiz. Qarang, tahiyyatlar Allohga bo'lsin. Ya'ni Allohga xos degani. Podshohlarga emas, kattalarga, ulug'larga emas, bandaga emas, yo farishtaga, mahluqlarga emas, faqat va faqat Allohga xos degani. Tahiyyatlar degani hiya tahiyyatu minal abdi lil hayy alladhi la yamut. Bu banda tarafidan hech o'lmaydigan tirik, hay bo'lgan zotga bo'ladigan tahiyya. U zot Alloh subhanahu va taolo mana shu tahiyyatga o'zidan boshqa har bir kimsadan ko'ra Alloh avlo va haqli. Hech kim bu narsaga Allohdan haqli emas. Chunki bu tahiyyat deganimiz hayot va boqiylikni va davomiylikni o'z ichiga olyapti. Bu tahiyyatga faqatgina tirik va boqiy qoladigan, o'lmaydigan va uni mulki ketmaydigan zotgina haqli bo'ladi. U kim? Alloh subhanahu va taolo. Banda doimiy hayotga haqli bo'ladimi? Bir qarasangiz bor, bir qarasangiz yo'q. Bir qarasangiz sog', yaxshi baqvat yurgan odam, bir qarasangiz mumkinlab qarri kasal bo'lib yoki qarri odam bo'lib, na ozroqdan keyin qarasangiz yo'q bo'ladi, odam qabrda bo'ladi. Demak, bu narsaga tahiyyatga eng haqli zot Alloh subhanahu va taolo. Va kadalika qawluhu was-salovat degan gapi ham shunday. Salovat bu namoz, salatga faqat, ya'ni namozlar degani bu. Salatni namozlarga faqat Alloh taolo haqli bo'ladi. Va salatu li g'ayrihi min a'zamil kufr. Allohdan boshqa uchun namoz o'qish bu eng katta kufr va katta shirk bo'ladi. Ya'ni Allohdan boshqa uchun namoz o'qib bersa, eng katta narsani salovatlar hammasi Allohga bo'ladi, tahiyyatlar hammasi Allohga bo'ladi. Va kadalika qawluhu wat-tayyibat degani ham bu, ya'ni mahzuf mavsufni sifati, ya'ni at-toyibatu minal kalimat degani. Ya'ni nima pokizalar, pokiza nimalar? Pokiza nimalar? Pokiza kalimatlar, pokiza ishlar, pokiza sifatlar val asma'u va pokiza ismlar, pok ismlar yolg'iz Allohniki. Toyibatlar Allohniki degani pok narsalar, pok narsa, pok amal, pok sifat, pok ish, hamma narsa Allohga xos. Alloh subhanahu va taolo pok zot. Allohning kalomi pok, ishlari pok va sifatlari eng pok sifatlar. Pokiza sifatlar va Allohning ismlari, ismlarining eng poki.
Allohning ismlarining ichida birorta bir xunuk bo'lgan ism yo'q yoki maqtovni ifoda qilmaydigan ism yo'q. Maqtovni ifoda qilmaydigan ya'ni ism Allohning ismlarining hammasida maqtov bor va maqtovdan tashqari uni ziddini ketkizayotgan narsa bor. Mana bu qoidani yaxshi tushunib olishimiz kerak. Tushundingizmi? Ya'ni Alloh taoloning ismlarida poklik deganda o'sha maqtov va uni ziddi bo'lgan narsani ketkizish. Masalan, Alloh hay desak, bunda maqtov bor, tirik deb. Va tiriklikni ziddi nima? O'lish, o'lishni ketkizish nimasi bor. Ya'ni uni ziddi yomon narsa deganda. Uni ziddi yomon narsa bo'lsa, ana undan keyin maqtalgan bo'ladi. Ya'ni ham bu ismda maqtov bor, ham unda tanzih bor, poklash bor. Alloh subhanahu va taoloning hammasi valillahil asmaul husna. Allohning ismlari, go'zal ismlari bor, fad'uhu biha. Va la yasturu anhu illa tayyib. Alloh taolodan faqat tayyib narsa hosil bo'ladi, pok narsa hosil bo'ladi va Allohga faqat tayyib narsa ko'tariladi. Xobis narsani Alloh qabul qilmaydi. Va Alloh taologa faqat tayyib narsagina yaqinlashtiriladi. Demak, Allohning hamma narsasi tayyib ekan. Ishi, sifati, nimasi tayyiblarni o'ziga yaqin qiladi, tayyib amallarni qabul qiladi. Alloh taolo aytadiki, "Ilayhi yas'adul kalimut tayyib." Mana pok kalima Allohga ko'tariladi. Xobis kalimalar, iflos narsalar Allohga ko'tarilmaydi. Alloh taoloning ishi pok va tayyib amal Alloh taologa ko'tariladi. Fattayyibatu kulluha lahu. Demak, tayyibotlarning hammasi Allohga xos va Allohga nima izofa qilingan, ya'ni Alloh taologa nisbat berilgan Allohdan sodir bo'lgan Allohga borib qaytadi. Ya'ni boshlanishi Allohdan boshlangan, qaytishi Alloh taologa qaytadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Alloh taolo pokdir, faqat pokni qabul qiladi." Mana hammalaring yodlagan hadis: "Innalloha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Va kasalni ruqya qilish haqidagi hadisda keladi. Uni Abu Davud va boshqa rivoyat qilgan hadisda "Anta robbut tayyibin" deb kelgan ekan. Sen tayyiblarni robbisisan, ya'ni pok kishilarni robbisi bo'lasan deb. Va bandalardan Alloh taolaga faqat tayyib kishilargina qo'shni bo'ladi, ya'ni yaqin joyda turadi. Alloh taolaga qo'shni bo'ladigan bandalar ular tayyiblar bo'ladi. Xuddiki jannat ahliga aytilgani kabi "Salamun alaykum tibtum fadkhuluha xolidin." Sizlarga salom bo'lsin, xush kelibsizlar. Ya'ni tibtum degani mana pok bo'lib keldilaring. Tibtum degani pok bo'ldilaring, pok holatda keldilaring, jannatga kiringlar deb. Ya'ni jannat toyiblarning joyi. Zarracha ham jannatda toyibmas narsa yo'q. Hech bir narsada kirgan odamlarda ham, undagi joylarda ham, holatlarda hech bir joyda. Ya'ni bu narsa haqiqiy toyiblikni siz jannatda ko'rasiz. Alloh subhanahu va taolo mana shuni yaxshi ko'radi. Alloh toyib bo'lgan zot. Agar Alloh subhanahu va taolo mutlaqo toyib bo'layotgan bo'lsa, demak, toyib kalimatlar, toyib ishlar, toyib bo'lgan sifatlar, toyib ismlar barchasi Alloh subhanahu va taologa xos bo'ladi. Allohdan boshqa biror kimsa unga haqli bo'la olmaydi. Balki biror narsa faqat va faqat Allohning toyibligi bilan toyib bo'lgan. Allohning tibi bilan Alloh subhanahu va taoloni va Allohdan boshqa har bir narsani toyibligi Allohning toyibligini asorlaridan, xuddiki Allohning rahmat asorlari deymiz-ku, Alloh taoloning toyibligini asorlaridan ko'ramiz. Masalan, muomalaning yaxshiligi toyiblik, muomalaning yaxshiligi, xulqi yaxshiligi bu Alloh taoloning toyibligidan berilgan, insonga berilgan narsa. Masalan, odamdagi rahmat Allohning rahmat asorlari bu. Alloh taolo hayvonlarni farzand ballariga rahimli qilib qo'ydi, qarang, bu Allohning rahmat asorlaridan bu. Xuddi shunday Allohning toyiblik asorlaridan fala tasluhu hadith tahiyya, demak bu pok, bu toyib bo'lgan pok tahiyyat faqat va faqat Allohga to'g'ri keladi. Ana bu at-tahiyyatu lillahi nimasi? As-salatu at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Ana wat-tayyibat tushundik. Endi keyin nima? Duoning davomida assalomu alayka ayyuhan nabiy. Mana sizga salom bo'lsin ey nabiy deb birinchi payg'ambarimizdan boshlanyapti. Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuhu deymiz. Salom bu tahiyyat navlaridan bo'lganligi uchun
va salom beruvchi odam tahiyat aytayotgan kishisini haqiga duo qiluvchi bo'lganligi uchun va Alloh subhanahu va taolodan salom talab qilinadigan bo'lganligi uchun Allohga salom talab qilinmaydi. Allohga salom bo'lsin deyilmaydi. Alloh huvassalom, Alloh taolo o'zi salom bo'lgan zot va salom Allohdan, chunki Allohning o'zi salom. Jibril alayhissalom Xadicha onamizga salom aytganlarida bir kuni o inson suratida kelib Rasululloh bilan suhbatlashib turganlarida Xadicha onamiz oldilaridan ko'rib o'tib ketgan ekan. Endi bir kishi bilan gaplashib turibdi Rasululloh deb o'ylaganlarida. Keyin Rasululloh Xadicha onamizning oldiga kirganlarida aytgan ekanlarki, "Men boya gaplashib turgan kishini ko'rdingizmi?" degan. "Ha" deganda, "U Jibril edi, sizga salom aytdi" degan. "Sizga salom aytdi Jibril" deganda Jibril de gaplari qarang, "Inna Allaha huwa as-salam va ala Jibril as-salam", ya'ni Allohning salomini yetkizdi degan. Ha, Jibril Allohning salomini sizga yetkizdi deganda Xadicha onamizning fiqhini qarang, islomning boshidagi birinchi vahiy kelgan paytdagi fahm, "Inna Allaha huwa as-salam", Allohga salom bo'lsin demayapti. Alloh u salom va ala Jibril as-salam, Jibrilga salom bo'lsin va alayka ya Rasululloh salamullohi va rahmatuhu va barakatuhu deganlar. Ya'ni mana shunchalik fiqhni qanchalik, ya'ni Xadicha onamizni fahmini mana shu yerdan tushunsa bo'ladi. Demak, Alloh subhanahu va taologa salom deyilmaydi. Va alallohi, ya'ni salom deyilmaydi. Balki Allohning o'zi, chunki salom Allohdan bo'ladi, Allohga emas. Tushunarlimi? Innalloha huvassalom. Alloh o'zi salom bo'lgan zot, salom Allohdan keladi, Allohga emas. Innalloha huvassalom. Va bandalariga bo'lsa salom degani Allohni salomi bo'lsin deb duo qilish bo'ladi. Mana bu bandasiga duo qilinadi. Fainahu salam va minhu salam, salom Allohdan bo'ladi. Shunday bo'lganligi uchun bu yerda Alloh taolodan Alloh taolo o'zi ubudiyat bilan xoslagan bandalariga salom bilan duo qilish mashru bo'ldi. Alloh o'zi uchun ularni tanlab rozi bo'lgan bandalariga duo qilish mashru bo'ldi va ularni eng ulug'i bilan ularni Allohga eng seviklisi va mana bu tahiyatda manzalatda eng Allohga yaqini bilan boshlash mashru bo'ldi. Kim u? Assalomu alayka ayyuhan nabiy deb payg'ambardan boshlanyapti mana. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan. Thumma khutimat hadhihi tahiyatu bi shahadatayn allatayn huma miftahul salam. Keyin mana bu tahiyya u salomni kaliti bo'lmish ikkita shahodat bilan tugatilindi. Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibadillahi solihin. Keyin nima? Ashhadu an la ilaha illalloh. Ya'ni va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deb turib, qarang, shahodatayn bilan tugatilyapti. Fadakhala fiha bit-takbir, demak, namozga takbir bilan kirdi va hamd aytish bilan, sano bilan kirdi namozga. Namozni boshida aytdik buni, takbir, sano, hamd va ulug'lashlar bilan va rububiyat tavhidi, uluhiyat tavhidi bilan kirdida la ilaha illalloh Muhammadan abduhu va rasuluhu degan narsa bilan tugatdi namozini. Ya'ni namozni oxiri bo'ldi endi. Va mana bu tahiyat namozni o'rtasida ham mashru bo'ldi. Agar qachonki 2 rakatda agardan namoz ochsa, masalan, 2 rakat bo'lgandan keyin o'tirib at-tahiyatni o'qib yana 3-chi rakatga turamiz. O'sha 2 rakat bo'lgandan keyin ham shariat bo'ldi. Nima uchun? Tashbihan laha bi jinsatil fasl bayna sajdatayn. Xuddiki ikkita sajdani o'rtasidagi ajratadigan o'tirish bor-u jalsa. Allohumma g'firli varhamni vahdini va afini duosi o'qilinadigan joy. O'shanga o'xshatilindi. 2 rakatdan keyin 3-chi rakat bilan 2-chi rakat o'rtasidagi o'tirish. Fahiya bayna rakatainil ulayayni val ukhrayayn. Bu avvalgi 2 rakat bilan keyingi 2 rakatni o'rtasida xuddiki ikkita sajda o'rtasidagi jilsaga o'xshaydi. Ikkita sajdaning o'rtasidagi jilsa qanday bo'lsa, avvalgi 2 rakat bilan keyingi 2 rakat o'rtasidagi o'tirish at-tahiyot xuddiki o'shanday jilsa o'tirish. Va fiha ma'al fasli rohatun lil musolli. Ya'ni bunda yana ikkita rakatlarni o'rtasi ajratish bilan birga namoz o'quvchi uchun rohat ham bor. Namoz o'quvchining rohatlanishi ham bor. Istiqbalihi rakatainil ukhrayayn. Bu keyingi 2 rakatni juda ham nashot, qiziqish bilan, quvvat bilan qarshi olish uchun. Bi xilofi ma iza wala bayna rakat. Rakatlar o'rtasini ulavorsa u boshqa endi.
ya'ni rakatlar o'rtasini ulavorsa, masalan o'tirmasa, mana vitrda masalan 5 rakat bilan vitr qilish bor. Bu deganiki 5 rakat bilan o'tirmaydi. Har rakatini ulab-ulab ketaveradi. Har 2 rakatda o'tirmaydi-da, ketaveradi. Yoki 3 rakatda birdan o'qish masalan, 5 rakatda birdan o'qish. Ularda bu narsa yo'q. Xo'p, valihaza kanal afdal fi nafl masna. Shuning uchun ham nafldagi afzali nima? Ulab 2 rakat qilib o'qish. Bunda ham fasl bor, ham istirohat bor. Shuning uchun ham taroveh namozlari mana taroveh deyilgan istirohat. Har 2 rakatda uzib o'qilganligi uchun taroveh deyilgan. Agar 4ta bilan nima qilsa, tatavvu qilsa, ikki o'rtasida bir o'tirib oladi. Ya'ni 4 rakatda bilasizlar, o'zi hammamiz ma'ruf namoz bilganimiz 2 rakat o'qigandan keyin o'tirib at-tahiyyot o'qib, keyin 3-4 ga o'qiydi. Allohu a'lam sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va alihi va sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin.